Salam. Bugungi tema qay bir fizik terminlar, kuzatuvlar ham tajribalar. Fizikada biz fiziklar, hozir endi biz sizning bilan o'zimizni fiziklar deb atay olamiz. G'odiy so'zlardan tush, fizik tushunchalarini anglata turgan maxsus so'zlar, terminlar qo'llaniladi. Masalan, elektr, energiya, kuch. Şulay yo'q, biz fizikada öğrengen cisimlerini barısında fizik cisimler deb ataymiz. Masalan, PlayStation 5, Tub, iPhone 14 Pro Max, ham endi Tesla Cybertruck. Cisimlerinin forması ham ko'lami bo'ladi. Masalan, bu resimde siz formaları türlü, tik ko'lamlari bir türlü bo'lgan cisimlerini ko'ra olasiz. Endi mana bu fotografiyada formaları bir türlü, ko'lamlari türlü cisimler. Fizik cisimler barısı da nindide bulsa maddeden, materiyanın bir türünden tura. Mesela bu köpüşekler rezinadan. Endi stakandağı sudan tura. Tik munda da nişkelikler var. Su ul madde, emine su damşısı ul fizik cisim. Nişik uylaysız? Ko'rinishlarni nişik öğreneler? Birinchi şiratda ko'rinishni öğrenүү için onu bir necha tapqir kuzatirga kerak. Shundan tajriba o'tkariladi. Eydagiz tajriba o'tkarik. Rahmat. Agar da men bu to'pni jibarsam, u nishlayashak. Albatta, u tushashak. Tajriba vaqtida biz turli o'lchovlar boshqara olamiz. Masalan, necha sekund ichida to'p tushib ketashak, yoki nindi buyuklikdan u tushashak, yoki nindi tezlik bilan u tushashak. Tecrübeler kuzatuvlardan oldin o'ylanilgan plan bo'yicha maxsus o'tkazuvlari bilan ayrılalar. Bunday planni tuzuv uchun ko'rinish turida oldin farazlaringiz bo'lsa yaxshi, ya'ni gipoteza taqdim etirish kerak. O'tkazilgan tajribalarning natijalarini anglarga ham anglatirga, kuzatila turgan ko'rinishlarning sabablarini ochiqlarga natijalar chiqarishga kerak. Kuzatuvlar ham tajribalarga negizlanib, olimlar tabiatda amalda bo'lgan zakonlarni oshirlar. Ko'rinishlarni nishik o'ranalar ekansan? Ikki usul bor. Birinchisi kuzatuvlarga negizlanib. Endi ikkinchisi tajribalar o'tkazib. Tajribalar o'tkazganda biz gipoteza chiqaramiz. O'lchovlar boshqaramiz. Ham endi natijalar yasaymiz. Gipoteza ham fizik eksperimentlar negizida biz sizning bilan fizik teoriya chiqara olamiz. Ham endi olimlar bizning fizik teoriyamizni dalilli yoki kiri qo'ya olalar. Qay bir fizik terminlar, kuzatuvlar ham tajribalar temasi shuning bilan tamom. Sog' bo'linglar.